Gentra qidirayotgan aka ukalarimizga oq rangida oq bayri zo'ri chiqdi. Buni narxini 8,5 ming qilib beramiz dedilar. Akalar, Gentra 3 paysi eng fulini qidirayotgan aka ukalarga shunday yuborib qo'yinglar. Hamma hammadan Sergeli moshina bozorida yurgan akalarimiz hamma hammadan xursand bo'lishadi. Men hammanglardan xursand bo'laman. Joninglar sog' bo'lsin. 2019-yil, пробег i 145 ming, краска si 3 ta detalda bor dedilar, bitta kichkina пятно si ham bor ekan. Ustinglar bilan bemalol ko'rib tekshirib olasizlar, удар lari yo'q ekan. Yaxshi akalarim, benzinda, gazda yurmagan, to'rtta yumshoq, yaxshi balon, diskasi zavod, salon holatlari yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim, salonlari ideal, yaxshi, коврик i rezinga ekan. Salonlarda qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q. Shuncha monitorni ko'rganman, u bunaqa pianinoligini ko'rmaganman, zo'r ekan lekin. Bradway'lari bor. Xo'p, 2019-yil, 145 ming yurgan, 3-paysi eng fulini 8,5 mingga berib yuboramiz. Bosinglar, akalar.